ayolingiz bilan birinchi tushgan rasmlaringiz eslaringizdami? Birinchi tushgan rasmlaringiz, ha? O'sha rasmda men mana ozdan bir bechara bola o'tiribdi-da. U bolaga hech kim tegmaydi, aniq. Bir xatoni mana shu qilgan. Onasi qara, bugun Xalqlar do'stligi san'at saroyi boshqacha o'tiribmiz, qara. Ayrim payt aytadi, men juda oddiyman, sizni ilhomlantira olmayman deydi, lekin qara qancha narsaga erishdik. Birga, da? Men bitta narsani tushundim, что hamma narsani yo'qotib qo'ygan taqdirimda ham, agar shu inson yonimda bo'lsa, men yana bir marta shuncha narsa qila olaman. Ishonchim komil, что har birlaringizning uylaringizda mana shunaqa rasm bor. Mana shu rasmni qo'llaringizga olgan vaqtlaringiz paydo bo'ladigan tuyg'u haqida bittagina qo'shig'imiz bor. Yonimda bo'l degan.